Xo'p, salom. Bugun 24 seshanba, 24-mart seshanba. Haftalik grafik bizda hozircha yuqoriga o'sish holatida. Haftalik grafik yuqoriga o'sish holatida va biza 1, 2, 3, 4, 5 haftadan beri, deyarli bir oydan beri polni yuqoridagi nolaga tegmayapti. Haftalik likvidliklar zonalar turibdi polni. Mana bu likvidlik zonalari qachongacha bu qoldirar ekan ko'ramiz. Endi kunlikka qaraydigan bo'lsak, kunlik kecha kun bilan 2 kunlik maksimumdagi kunlik maksimumlarni yechib tozaladi kecha kunduzda. Va mana bu ichida nisbiy tengliklar bor yuqorida. Va bizda mana bu yerda o'sha o'tgan haftalarda likvidliklar turibdi. Bozorda holat, bozor yuqoriga ketishga tayyor turibdi. Lekin geosiyosiy voqealar sabab topolmayapti yuqoriga ketishga kuchliroq. Bozor maksimum, yuqori maksimum mana bu yerda va mana bu minimum yaratilgan oxirgi marta. Mana bu yechilgan katta ehtimol bilan mana bu yerda kunlik FVG'miz bor. Kunlik FVG'gacha borishimiz mumkin. Mana bu FVG'gacha bitta likvidlik zonalar bor, mana bu bitta nisbiy tengliklar bor. Aynan shulargacha borib berishi mumkin. Past yanglashdan oldin ko'ramiz. Bugungi bozorda likvidlik juda ham kam shekilli. Hamma ehtiyot qisroq qilayotgan. Shunchaki to'da kalibaniya qilib yotibdi. Quruqdan quruq. Mana bu yerga chiqish uchun, mana bu yerda likvidlik yechish uchun bozor ana shuncha diapazonni ustida bosib o'tyapti. O'ylashimcha bu aynan likvidlik kamligidan va mana bu yerda ham ko'rishingiz mumkin juda ham zich holatlar. Va tepadan nisbiy tengliklar qoldirib ketyapti yuqorida. Yuqorida nisbiy tengliklar qoldirib ketyapti. Va bizda kechagi mana bu zonamiz bor. Shu zonagacha ham chiqib ko'ramiz. Bungacha chiqqaniga mana bu nisbiy tenglikni oladi. Buni oladigan bo'lsa, tarafshi bulargacha ketadi. Shulargacha sabab qidirayotgan bo'lsa mumkin. O'sha sababda qayerdan? Mana bu bo'sh zonani yopib ketishi ham mumkin. Impuls bo'lgan, plus gapi bor bugungi kunning o'sha zonada. Va mana bu yerda откатный zonamiz bor. Pastga ketganda bitta kuchli откат berishga ulgurgan bozor. Ichida yana bitta откат bor va o'sha откатdan reaksiya olib pastga tushyapti. Tepasini tez qilmagan hali mana shu zonada. Katta ehtimol bilan shu zonani tez plus mana buni yopishiga kelishi mumkin. Va bizda mana bu globalniy mana bu zonamiz o'sha hududda joylashgan bo'lyapti. 0.75 yuqori kvadrant umumiy teplashning. Kechagi kunga qaraydigan bo'lsam, kechagi kun men kutgan zona mana bu yerda kutdim kecha. Mana bu yerda ketdi va mana shu yerdan qaytibdi. Mana bu yerda baylar chopishni boshlagan ekan demak. Va mana bu kechagi men kutgan zona. Mana shu ko'k zona birinchi impulsi bo'libdi, lekin bozor baribir unaqa katta qarshilik bermadi va shu yerda nakoplenniy bo'lyapti. Qaytib kelyapti yana. Nakoplenniga e'tibor beramiz. Gapning bu hafta asosiy ketdi yuqori liniyasi. Mana bu yerda ketishiga e'tibor beramiz. Yuqoriga chiqib turib bitta tashyapti-da. Mana bu yerda bayga ishontirganlarda stopni urib ketyapti. Katta ehtimol bilan bu yoqqa tushish hojati bo'lmasligi mumkin. Va mana bu zonamiz kontraktlarimiz juda kam bozorda. Lentada unaqa yirik kontrakt deyarli yo'q hozircha. Eng katta kontrakt kun bo'yi bugungi kungacha kirgan 37 ekan. 22/2da 37, 35. Undan boshqa kattasi ko'rinmayapti. Sell pozitsiyaga kirgan. 9:30gacha ko'ramiz, balkim kirib qolar. Mana bu yerda zichlik paydo bo'lyapti. E'tibor beramiz. Xullas bozorda o'zimizni tarafkashligimizni isbotlash uchun harakat qilmaymiz. Bugun ham iloji boricha bitim ochilmaydi. O'sha haftada bir dona bitim ochmoqchiman. Bu ham hisobda saqlab turish uchun. Nazoratda to'g'rilash kerak. Xo'p, bizda mana likvidliklar bor. Ko'ramiz qanday ulardan foydalanadi, qanday yechiladi. Mana bu yerda ham kichik nisbiy tenglik bor. Bularni yechgandan so'ng qanday yurish qilamiz. Va bizda mana bu bo'sh qolgan joyimiz bor ekan mana bu yerda degan. Bu kuchli harakatdan so'ng katta ehtimol bilan mana bu yerda interes nuqtasi bo'lib turishi mumkin. Shunisi ham bor. Plus mana bu yerda kvadrantimiz bor. Kichik lokalniy kvadrantimiz bor. 0.75. Xullas mana bugacha ham kelishi mumkin. Lentadan ko'ramiz bozor qanday harakat qilayotganini. Va
soat nechida va qanday setup paydo bo'lishini ham kiritib o'taman. Shu yerda ochar edim, yo'q men kechagi mana bu setup shakllanayotganini signali bor edi. Shuning uchun mana shunaqa narsalar, demak hamma joyda ham bo'lmayapti bular. Mana shu holat baysel. Demak setup burilish nuqtasida bo'lyapti. E'tibor bersak bitta plus mana bu yerda mana shu belgilayapman. Shu yoq yurib ustiga kelyapti. Bunga jalb qiladigan narsa yo'q. Plus mana bu yerda bo'lyapti. Baylar yopirilyapti. Demak ochadganlar kimda sotib olyapti. Men tushunishim bo'yicha aynan mana shu yerda so'nggi mana bu tushishdan boshlab mana shu yerdan deyarli mana shu hududdan boshlab polni pastga ketyapti. Yo baylarni polni yutib yuboryapti. Baypaysga likvidlik yig'ilyapti o'ylashimcha o'sha. Aynan mana shu yerlarda o'sha. Smart money baypaysga likvidlik yig'yapti. Juda ham uzoqqa ketishga tayyorlanyapti menimcha. Xuddi shunaqaga o'xshab turibdi. Bizda mana buni yechgan bo'lsa, bayga ketish uchun mana bu yerda impuls kuchli harakat bo'lgan va mana bu yerda kichik yirik investorlar bayga kiradi. Mana bu yerda kirganlar misol uchun bayga stoplar mana bu yerda turishi mumkin. Demak, bungacha ham kelishi mumkin. Va mana bu yerda reaksiya yolg'on yuqoriga chiqishimiz mumkin likvidlik yig'ish uchun ham. Mana bularni yig'ishtirib tushish uchun. Vaziyat qanday rivojlanadi? Mana bu likvidliklar qaysi holatda yechilishini ko'ramiz. Balkim imkonsiz impuls bilan yechalar kechagidek xuddi. Mana bunaqa impuls beryapti. Mana bunaqa impuls beryapti. Katta ehtimolda xuddi shu tarzda qochib ketadi bo'lsa. Shubhali holatda bo'lib qoladi. Impuls berib tepaga ketmay pastga qaytdi. Ikkinchi marta bo'lyapti. Uchinchi marta shunaqa impuls bo'lganda haqiqiy harakat bo'lishi mumkin yuqoriga. Aynan shunaqa chalg'ityapti. Hop, bizda mana bu narsalar bor. Kuchli advokatlar bor. Nima qilish kerak ularni ham. Xo'p, bungacha kelishimiz uchun bizda bor 300 punkt. Ko'ramiz qanday rivojlanar ekan. Mana buni impuls keskin bo'lgan o'xshaydi. Agar keskin impuls bo'lgan bo'lsa, katta ehtimol bilan ushlab keladi. Pastki kuchli impulsdan oldingi harakat mana shu bo'lishi mumkin. Mana order bloklar bo'lib tuzatib berish mumkin. Xo'sh, mana bu yerda ajoyib holat bo'lyapti. Mana bu kuchli tushdi. Yuqorisiga chiqmadi. Mana bu yerda sell paysalar bo'ldi. O'ylashimcha mana bu yerda ham o'sha selllarni qaytarishni boshladi. Sell paysalar yutishni boshladi. Hozir ko'ramiz. O'ylashimcha agar mana bu bo'sh turibdi. Likvidlik yechildi pastda. Mana bu kichik kvadrantdan reaksiya olyapti va aynan o'sha hududda mana bu narsa sodir bo'lyapti. Yuqoriga chiqdik va pastga tushayotganda 97 ta 44 ta bo'ldi pozitsiya sellga. Lekin aynan mana bu yerda tushayotganda 41 da 17 ta baycha bo'ldi. Kichikgina bir baycha shuncha 97 tani yutib yuborish ehtimoli bormi degan savol tug'iladi. Kuzatamiz, mana bu Fuji ushlab berishni boshlasa, katta ehtimol bilan yuqoriga ketish ehtimoli bo'ladi menimcha. Mana bu yerga kelganda ko'ramiz, nima der ekan? Mana buni tez qilib, mana bu pastga ketdimdek kirgan sell paysalarni yechib, yana pastga ketishi mumkin. Hozircha bayga umuman signallar 9:47 ta. Mana burada qarasak, baychilar ko'ramiz 24 ta kirdi. Pastga qaytadimi yo'qmi? Mana bu selllarni qora pastga bo'ldi, lekin sellari bor. Shuni ham tekshiramiz. Xo'sh, mana bu yerda sotuvchilar g'alaba qozongandek ko'rinmoqda. Chunki e'tibor bergan taraf mana bu bo'ldi. Mana bu yerda harakat bo'ldi. 9:47 da 24 ta bay bo'lyapti. To'xtatyapti. Tez qilyapti. Pastga tushdik. Pastga tushishda mana bu yerda 9:49 da 9:49 da 20 ta bay bo'lyapti. 9:49 20 ta bay bo'lyapti. Bu bilan va to'xtatyapti deylik. O'zi sekinlashyapti bozor. Va plus mana bu yerda impulsdan tagini ozgina yechyapti, likvidlikni yechyapti. Kichik anaqa 9:51 da 9:51 sellar ko'paygan mana e'tibor bersak 9:51 da sellar ko'paygan. 38
38 12 bo'lyapti. Katta ehtimol bilan bayga yo'q qolish ehtimoli borga o'xshab turibdi. Sellar yetayotgandek tuyulyapti. Va mana bu yerda bay bo'ldi, mana bu yerda sellar tushishni boshladi. Plus 0952 da 25 ta bay FVG'si bor, plus mana bu order blok bor bizda. Order blok bo'lyapti shunda, mana kichik 49 da 20 tagina. Bor 20 tagina bay kirgan, lekin qiziq narsa mana bu yerda 38 ta 20 ta baylar 12 ta baylar yetib boryapti kontraktda. Katta ehtimol bilan bay paysiga o'zgarayotganini tushunish mumkin. Va yana eng qiziq narsa mana bu yerda bo'ldi. 54 da yuqoriga kelganda bozor 54 da mana bu 20 ta bay bo'lyapti va pastga tushyapti. Bayni yutmoqchi etishga harakat qilyapti baychilarni. Likvidligini bay harakat qilayotgan, lekin 54 da yana 25 ta tagida sell bo'lyapti. Orqasidan. Dastlab bay bo'lyapti, keyin orqasidan 25 ta sell bo'lyapti. Bu degani pastga bayni yutishga harakat qilyapti, lekin bayga yutishga harakat qilganda pastdan sellni ham qaytarib uryapti va keskin harakat ketyapti yerda. Va mana bu qoranchida order blok deb qaraydigan bo'lsak, aynan buningchida bay bor edi. 20 ta impuls bilan chiqdik. Va mana bu nuqtada eng yuqorisida mana bu yergacha yo'q edi. Fitilning o'zida baylar 57-daqiqada, mana 57-daqiqada baylarni yutdi. 90 ta 57 ta 25 ta kirdi mana baylar. Baylarni yutdi hozircha. Yutib yubordi. Shoshmanglar, hali ketmaysizlar dedi. Shu joyda mana bu orqaga qaytdi, mana bu fitil orqaga qaytganda mana bu yerdan mana bu kichik boya baylarni sellarni yutgan nuqtadan yana bitta impuls berdi, mana bu yuqoriga chiqdi. Bizda bor narsa shunda mana bu pastga ketgan, mana bu yerda baylarni ustidan g'alaba, sellar ustidan g'alaba qozongan nuqta, plus mana bu yerda atkat uchun zona qoldirib ketgan, mana bu yerda ham kichik bay bo'ldi. Yuqoriga chiqqanda kichik bay qaytdi. Aynan shu yerga kelyapti, plus mana bu bor bizda. Endi boyagi mana bu kichik pastga tushayotganda sellar bo'ldi. Aynan mana bu yerda xuddi shu sellarga o'xshagan holat pastga tushayotganda bo'lgan. Demak, aynan sellar yutilishi ehtimoli bo'lishi mumkin. Mana shu holatda o'zi. Xo'p, uni sanashni davom etamiz. 10:00 da. Mana 10:00 da 9:45 da bizda yangilik bor edi. Qani 9:45? Unaqa tasdiqlandi. 10:00 da 25 ta bay kiritdi, tepaga impuls bo'ldi. Mana bu FVG'miz katta ehtimol bilan mana bu impuls bilan bo'lgan bo'lishi mumkin. Biz mana bu ichida ham FVG bor. Aynan mana shu FVG savdo qilinish shart tagidan test qilinishi kerak. Hozir ko'ramiz. Agar katta ehtimol o'tolmasligi ham mumkin, chunki mana bu sell zonamiz kunlik yirik kontrakt sell edi. Haligacha ham sell liderlik qilyapti. Selllar juda ko'p kirdi ana shu nuqtada. Ko'ramiz mana bu ushlab oladimi? Agar mana shu ushay olib yuqoriga qo'yib chiqadigan bo'lsa, haqiqatan ham juda kichik bay kontraktdan katta yirik sellarni yutib borish, bu yo'nalish yuqoriga o'zgarganini da'vat berishi mumkin. Hozir bu yerda aynan shakllanyapti. Yo yuqoriga ketishga, yo pastga ketishga bitim kirish nuqtasi bo'lyapti menimcha. Xo'p, mana bu ushlab beradimi, yo'qmi? Mana bu FVG bor. Birinchisi, plus mana bu FVG bor. Xo'p, mana bu sellarni yutdi degan bo'lsak, pastga tushirmaydi. Agar haqiqatan mana bu qizil sellarni yutilishi bo'lsa, pastga tushirmaydi. Pastga tushsa mana bu bor bizda. Hali to'liq test qilingani yo'q, kichik bo'lsa ham bor lekin. Ko'ramiz. Va bizda mana shu turibdi hali. Aytganimdek, mana bu yergacha ishlab berishi mumkin. Lekin likvidlik zonalar yuqorida qolyapti gap. E'tibor bersak, mana bu FVG'ni mana bu bilan yopgan, mana bu FVG'ni mana bu bilan yopgan, mana bu FVG bitta qolyapti, bitta reaksiya olish uchun olib qo'ygan. Demak, bitim kirish aynan mana shu yerda shakllangan bo'lishi mumkin. Aynan mana shu hududda o'sha bayga shakllanishi mumkin. Bay deganda misol uchun mana buni qilishimiz mumkin edi. Длинный pozitsiya. Mana bu yerda yutilayotganini sezgan holda mana bu fitil tushgan vaqtda mana bu yerda bayga bitim qo'yib qo'ysak bo'lardi. Katta ehtimol bilan mana bu FVG'ni ishonchi yo'q, lekin likvidlik zonalar bu yoqda. Bitta kelsa bozor shu ketib qolish ehtimoli bor bang'alab. Muhim menda hozir bosim yo'q. Birinchi qismini yapib olgan joyman bu bo'ladi. Birga to'g'ri nisbat ja ketadigan bo'lsa, mana bu nisbiy tenglik bor yuqorida. Qisman qoldiradigan bo'lsa, agar yuqorida mana shu nisbiy tenglik bor. Kechagi. Asosiy likvidlik zonasi. Hozir mana buni ko'ramiz, qanday hisob berar ekan. Katta ehtimol bilan birinchi likvidlik zona mana bu bo'ladi. Birga to'g'ri. Ko'ramiz. Bosh mana bu yerda bayga signal bo'lganga o'xshab turibdi. Mana bu yashil FVG'ning ichida sellar bo'ldi. Ko'ramiz, yo katta ehtimol bilan shunga o'xshab turibdi. Selda 47 ta 33 ta. 47 ta 33. Bu degani yuqoriga keskin bo'ldi, sellar kirdi degan. Yutib oldimi sellarni degan savol tug'iladi. Plus mana bu yerda FVG bor, qizil FVG bor.
shu yerda bayga setup bo'lgan bo'lishi mumkin. Bilis mana bu yerda boya bitta yuqoriga ketayotganda 63 ta bay kirdi va undan so'ng mana bu yerda yana bay bo'lgan. Kichik bir bay zona. Aynan mana shu FVga ushlab berish ehtimoli bor. 24 dan mana bu yerda 63 ta kirdi. Aynan shunga tushdi hozir. Lekin bir tanesi mana bu bir marta, ikki marta ushlab berdi, uchinchi marta tepaga urib olishi mumkin. Agar hozir ushlamasa, pastga buzib o'tib ketishi mumkin shunchaki. Shuni ham o'ylash kerak. Endi sel tarafdan qaraydigan bo'lsak, yoki mana bu yerda keskin bay bo'lganda sellar kirdimi ekan degan savol tug'iladi. Lekin mana buni test qildik bir marta. Katta ehtimol bilan yana bir marta kesib bemalol buzib o'tadi mana bu zonani. Sotuvchilar hududini test qildi hozir. Plus mana bu yerda o'tkazmayapti hali boyagi sellarni yutishni boshlagan zona ushlab turibdi. Plus mana bu yerda baylar kirgan. Katta ehtimol bilan bay kirayotgan bo'lishi mumkin. Kichik kontraktlar bilan mana bu yerda bitimga qaytib kelgan bo'lishi mumkin. Agar shu yerdan bitim shakllanadi desak, bayaga qo'shimcha mana bu bitimliklarga qo'yadigan bo'lsak. Mana buni ham test qilish mumkin. Bu yerda shuni tagiga qo'yish ham bo'ladi. Mana bu qora zonani ham test qilish mumkin. Ko'ramiz. Mana bu yerda ajoyib holat yuz beryapti. Mana bu bitta mana bu qolyapti, ko'ramiz. Bitta test qilib beradimi yo'qmi? Bitta tushib beradigan bo'lsa agar, idealni mana bu yerdagilarni yig'ishtirishga tushib berishi mumkin. Yana bitta ssenariy bo'lyapti. Hozir mana bu qizil. Agar ushlab bersa, tepaga o'tkazmasa, bu sotuvchilar, selchilar ustunligi bo'ladi. Agar yuqoriga ushlab bersa, baychilar polniy nazorat qilib olgan bo'ladi, ancha vaqt ketadigan bo'ladi. Mana buni bitta test qilsa, mana bungacha kelishi mumkin, lekin mana bu bo'sh turibdi. Mana buni buzib test qiladimi yo buzmasdan test qiladimi? Katta ehtimol buzmasdan test qilsa, agar mana buni buzmasdan pastga tushadigan bo'lsa, mana buni test qilib keyin qo'yarsa, mana bu aniq ushlab beradi. Chunki mana bu yerda keskin pastga tushdi. Dastlab sellar bilan tushdi, keyin baylar qo'shildi, baribir sellar pastga urib ketdi. Va mana bu yerda yutib yubordi. Demak, mana bu yerda so'ngga kirgan kattaroq bay paytsamiz. Ushlab berdi hisob desam bo'ladi. Mana shu zonalarda bay paytsalar kirilgan. Mana bu qora ushlab berdi ancha. Endi navbat mana bu ekan. Mana bu likvidlik kechirganda mana bu juda ham impuls bilan bo'ldi. Mana bu ikkita ham juda katta impuls bilan urdi tepaga. Agar mana bu yerda zo'rg'a chiqqanga o'xshayapti o'zi odatda. Qiynalib chiqyapti. Lekin o'sha qiynalib chiqqan holatda shunaqa ketadi bozor keyinchalik. Mana bu impulsiv harakat bo'ldi. Agar bozor haqiqatan ham yuqorida mana bu likvidliklarga kiradigan bo'lsa, demak mana bu impuls tagiga tushmasligi kerak. Mana bu yopilishiga e'tibor bersak, chunki mana bu impuls bilan tagiga tushib qolsa, mana bu impuls qaytib o'tkazmaydi degan. Xuddi mana bu tagi impuls kuchli impuls bo'ldi, tagiga o'tkazmadi, ancha pastga tushib keyin chiqib kelyapti. Va mana bu bypassga mana bu shu impulsni buzib tepaga chiqib kelgan ham bypassga misol qilsak bo'ladi. Va mana buni e'tibor beramiz. FVga qoldirmasdan ko'tarib chiqdi. Bu degani yuqoriga chiqishga qarshilik qilmasligi kerak degani. Va bizda bitta mana FV bor. Aynan mana shu FV bilan mana bu qanday boshqaruv qilishni ko'rsatadi. Agar mana shu FVdan mana bu qizilni buzib pastga tushirgan bo'lsak, mana buni tagiga tushib ketadigan bo'lsa, demak katta ehtimol bilan pastga yuradigan bo'ladi bozor. Xo'p, aytganda bizda mana bu yerlarda bitim shakllangan. Agar haqiqatan bypass bo'lsa, mana bu zonaga bo'lsa, shu yerdan bypass shakllangan. Ehtimollik bo'lib qolmaydi bozor. Ko'rib turibmiz, mana impuls bo'lyapti, mana bu ham impuls bilan tushdi. Ichida bypass bor. Yirik bo'lmasa ham bor. Lekin hozircha ushlab beryapti. Katta ehtimol bilan mana buga chiqadigan o'sha turibdi. Aynan mana buni tepasiga o'tirganlarni yechib, so'ng pastga ketishimiz mumkin. Mana shu fikrdan. Mana bu impulsiv bo'ldi. Shu hozircha. Bizda shu pastdagi ssenariy bor. Mana bu ham bo'lishi mumkin. Bayga ushlab turib, mana bu interes zonasi, mana bu likvidlik birinchi interes zonasi yechildi. Endi mana buni pastga ketadiganlardan qutulish uchun bitta mana buga chiqib tushishimiz ham mumkin. Aynan mana bu yerdan tegimiz bo'lar ekan agar. Mana shuga chiqqandan so'ng mana bu yerda baylarni yutishni boshladi. Bay bo'lib ketayotgan mana bu yerda 10:56 da 23, 10, 12, 10 baylar bo'ldi. Bu baylar bo'ldi, lekin pastga ketdi. Katta ehtimol o'sha baylar yutish signali boshlangandek tuyuldi. Va shundan keyin bitta pastga chiqib berdi, lekin ungacha mana bu yerda ham 55 ta ham sellar ham bo'lgan, lekin yuqoriga yurdi. 55, 56, 55, 56 mana bu ikkita yashil shamda sellar bo'ldi. Pastda to'xtatdi-da, sellarni yutib yuborib tepaga chiqarishga majbur bo'ldi.
Hozircha mana bundan buzib o'tdi, lekin mana bu yerda sellar bo'lgan zonani buzib o'tdi. Demak, mana bu sellar to'xtatgan zona umuman o'tkazmagan inoq o'tkazsak va plyus mana bu yerdagi ham o'sha mana bu o'tkazmadi deydigan bo'lsak, mana bu ham xuddi shuni bajarishi mumkin. Mana buni test qilib aytadimmi yo'qmi shu qiziq. Chigal holat bozorda hozir. Juda ham qaltis holat. Agar mana bunga chiqmasdan bunga qaytib mana bu yerdan reaksiya olib chiqadigan bo'lsak, mana bu chala qarshilik qila olmaydi keyingi safar. Chunki bu pastga tushib mana bu yerdagilardan qutulishga tushishi mumkin. Mana bu yerda likvidlik zonasini oldiryapti. Shuni inoat qilsak mana bu yerga chiqib pastga ketib qolishi mumkin. Bunga tegmasdan ham. Bunga tegmasdan ham. Shunisi ham bor. Ko'ramizlar. Bizda lekin mana bu pastga tushgan baylar bor. Xo'p, qaraymiz. Mana bu yerda 11:20 da sellar bo'ldi. Mana bu yerga to'xtab o'taman. 75 ta qizil zonadan chiqyapmiz. 75 ta bay bo'lyapti, yuqoriga chiqyapti. 75 ta bay bo'lyapti, pastga tushyapti. Baylarni biroz to'xtatishga harakat qilyapti selchilar. Lekin chekinmayapti. Pastga tushyapti. Tak, bu necha edi? 75, 11 da kiryapti. 11 da kiryapti, 75. Baylarni to'xtatyapti. Yirik baylarni tepadan qaytaryapti, lekin baribir qaytmayapti bozor. 12 da yana bitta xuddi shunaqa narsa yana qaytadi. 13 da. 13, 14, 15. 14 dan pastga tushyapti-da. O'zi sellarni sal отказ qilyapti. Mana bu impulsivligiga ushlab beryapti. Bozordan ancha olsa ketdi. Chunki kutmagan holat, chunki qiynalib pastga ketib qolaman deya aldadi, yuqoriga ketdi. Mana bu yerdan baylar bilan to'xtagan. Plyus mana bu yerda ham baylar bo'lgan. Uni elektrda ham mana katta emas, lekin elektr 10 kichkinagan baychalar bo'lgan. Lekin mana FVGni o'zida ham 52 ga ham baylar bo'lgan normalda. 32, 13, 10, 12 mana kuchli bo'lganda. Keyin bitta qiziq narsa bo'ldi. Mana bu yerda 16 da 16 da boyagi sellar kirdi. 16 da pastga tushdi, sразу baylar bang'iladi. Mana bunchida. O'sha 17 da baylar kiryapti. 13, 10 ta kichkina bay. Mana katta ham deb qo'yadi, kichkina bay kiryapti. E'tibor bersak, pastga mum tushirmadi. O'sha blok bo'lyapti, mana bu order blok bo'lyapti. Plyus mana bu kuchli pastga tushganda nima sababi? Sababi mana bu edi. Mana bu sellar tushdi 11:20 da. Katta yirik sellar. Tushdi bang'iladi, qora zona ichida chiqmasa yutib yuboradi. Bu degani har nazorat baychilar tarafdan. Baychilar qo'lga olganini bildiradi demak. Narx nazoratini va biz mana bu zonamizga keldik. Mana bu zonamizga keldik. Impulsiv harakat bo'ldi. Bunaqa tikka o'sishda katta ehtimol qiyin. O'sha ancha o'sib qo'ydi. Normal o'sib qo'ydi-da, atkatsiz. 2 punkt o'sib qo'ydi. Va biz mana bu FVGimiz ushlab beradigan, yo'q, bir marta ushlab atkaz qilib beradi odatda. Demak, to'g'ri mana buni bo'sh qolgan joyiga urdi. 11:27 da buni olib tashlaymiz, kerak emas. 11:27 da hozir ko'ramiz nima bo'lganini. 25, 24 da o'sha mana bu yerda sellar chiqishni boshlabdi. Belgilab qo'yamiz shunchaki. Mana bu yerda sellar paydo bo'lish boshladi 11:24 da kichik va bizda 11:27 da 11:27 da mana bu signal bo'lishi mumkin bu ham. Hozir aytadi bizga FVG, qizil FVG qoldiribdi. Qizil FVG, lekin ichida 11:27 da 24, 44, 50, 60, 60, 80, 70, 60, 80, 70 sel bo'ldi buni ichida. Hozir mana buni ko'ramiz. Mana bu yashil va mana bu qizil selchilar nazorat qo'lga oldimi yo'qmi? Shu aytadi hozir. Plyus bizda mana bu order blokchamiz bor. Narx kuchli emas, lekin bor. Bizda mana bu bor edi. Katta ehtimol bilan bu ham ushlab berishi mumkin va mana bu yerda sellarni tutishni boshlagan. Tushmaysan degan joyi bor. Shuncha yirik sellarni yutib yubordi bitta shamda o'zidan. 29. Aynan shu hududga keldi, yana sellar ko'payib qoldi. Katta ehtimol bilan agar qaytadigan bo'lsa, yana yutishni boshlagan bo'ladi. 29. 28. Mana holat bo'ldi. Tushgan joyda qora edi.
ichida 29 ta ichida 37 13 37 13 sel bo'lyapti. Katta ehtimol bilan отказ beryapti hozircha. Endi mana bu kurashgacha hozir aniq. Chunki mana bu hujumga o'tish ehtimolini olsak, bozor qaytish niyati yo'q. Chunki mana bu impulsiv harakat. Mana bu ham impulsiv bo'lganda pastga tushmadi. Mana bu pastga tushdi degani, mana bu pastga tushdi degani, o'sha pastga asosiy yo'nalish pastga ketamiz degani. Aniq shunaqa. Yoki mana bu yerda qolib ketgan qora zonadagi ishi bor. O'shaga bo'lishi mumkinlik qiyin. Ko'ramiz. Xo'p, yana bir to'xtalib o'tamiz. Shu bilan bugungi yakunlasak bo'ladi. Soat 3 bo'libdi. Boya mana bu yerga keldik. Aynan mana shu yerda mana bu bypassda shu yerlargacha kelib, mana shu yerda bypassda birdaniga g'oyib bo'ldi. Bayga kirayotgan butunlar birdaniga g'oyib bo'ldi desam bo'ladi. Oxirgisi mana bu bo'ldi. Mana bu bo'ldi. Chunki likvidlik yetishmovchiligi sababli bozor pastga tushishga majbur bo'ldi menimcha. Aynan shu likvidlik yetishmasligi sababli bo'lishi mumkin. Chunki mana bu yana bitta narsa bizda boya mana bu qolib ketdi. Mana bu rosa tez qildi. Bir marta, ikki marta tez qildi. Mana bu ham bir marta, ikki marta mana bu tagdagi shunday turibdi. Bir marta ketgan, tez qilmagan. Mana qarasak, aynan shunga qaytib keldi. Bu yoqdan boshlaymiz. Mana bu yerda tushishni e'tibor bersak, sell paysiga imkon beryapti sellchilarga. Demak, mana bular sell paysiga kiryapti. Hech qanaqa bypassdan yutib yuborish asorat sezilmadi, lekin menga ochig'i nahotki sellga ketdi, lekin topmasam deb o'yladim. Lekin mana bu yerda tegyapti-da bypassiga. O'sha bypassi yo'q, sellga ketyapti. Sellga ketyapti, polni sellga ketyapti. Mana impuls zonachidan tushdi to'liq. Savdo qilindi. Mana buga keldi. Agar mana impulsdan o'tdi, agar o'tmaganda yuqoriga yurmas edi. Aynan shunday ham plus mana bu impulsimiz bor yana. Pastiga tushsa aniq ushlab beradilar. Xo'p, boshqa obyektlar bunaqa narsa bo'lgani yo'q. Mana bu yerda bo'ldi. Asosiy keyingi yurishlar hozirgi mana bu yerda 14.43 14.43 da boshladi. Mana bu impuls bo'ldi birinchi. Mana bu impuls bilan bo'ldi harakat. Impulsiv harakat bo'ldi. Biz filtrga agar tagiga tushsak, mana bu bilan padishga qiladi. Pastga tepaga chiqazmadi. Pastga tushirmadi. Chunki impuls bilan bo'ldi. Tepaga ketish niyati bor boshlaydi bozorda. Va biz ham mana bu holatda qaraydigan bo'lsak, mana bu yerda 100 ta mana bu FVga hosil qildi. 100 ta 112 ta sell paysi bo'ldi. Mana shuning ichida 112 ta sell paysi bo'ldi, lekin bozor bang'at yutib bordi. Dash ketyapti, yana mana bang'at. Mana bu yerda 49 ta, 29 ta, 46 ta sell kiryapti. Va bozor biroz tinchlikka, likvidlikka to'xtayapti. Bu sellchilarning bosimi emas, xuddi shunga ta'sirot beryapti sellchilarga. Sell kiryapti va mana bu yerda bay mana bu yerda bay bo'lyapti. Mana bu FVda pastga tushyapti, lekin tepaga ko'tariladi. Bayda kuchi bor hali. Bu bilan baychilar hali o'yindaligini bilintiryapti va mana bu yerda aynan bu damda hozir kuchli bayga smart money bayda ketayotgan bo'lsa, selllardan sotib olyapti, kimdir sotyapti, sotib olyapti. Biroz sotuvchilar imkon beryapti, pastga tushyapti, shuning ichida sotib olyapti shuning ichida ham. Shunday tushunish mumkin. Chunki bypassi bor, buning ichida bypassi bor. Plus mana bu yerda bypassi bor, kichik. Mana bu yerda bypassi bor. Qiziq bo'ldi. Mana bu yerda bypassi bo'ldi. Bang'at tagiga chiqqanda o'sha mana bu yerda 160-168 sellar bo'ldi. Mana bu yerda 42 da. Orqasidan baylar bo'ldi. 42 sellarda yutib bayga aylantiryapti. Aynan mana shuni orqasidan baylar olib ketdi. Demak, qora bilan belgilab qo'ydim. Yuqorisiga chiqqanda padishga beradi. Xo'p, pastiga tushdik. Pastiga tushganda ham 14.53 mana bu yerga chiqdi. Hali baylar ketayotganini to'xtatyapti. Shoshmay tur deyapti. 14.55 15.00 da mana bu yerda baylar bo'libdi. Mana bu ichida polni ko'rganchida biz mana bu qora zona tepasiga chiqsa padishga beradi. Va mana bu bundan keyingi holatda 14.43 da ham 49, 32, 15 mana shu baylar bo'ladi. Aynan shu yerda nakoplenov bang'at urvash ehtimoli bormi? Fitili bilan polni hisoblasak, ichida baylar bo'ladi. Aynan shuning ichidan urvash ehtimoli bor yuqoriga. Maqsadi mana bu bo'lyapti. Shekilli 15.00 gacha mana shuni yechish mumkin.
16:00gacha. Xo'p. Mana bu qaytib kelgani. Demak, bitimimiz turgan stopimiz mana bu yerda turardi. 1 ga 3 nisbat ishlab berdi. 1 ga 3 bizga anaqa narsa kerak emas, bitta narsani maqsadishim kerak. X punkt plus minusi bilan stop o'z bilan qo'shib x punkt hisoblashim kerak edi. Shu yerda 1 ga 3 nisbat bemalol ishlab berdi. Bitim kirdik. Mana bu yerda kirmayman, lekin setup bo'ldi. Takrordan deb ideya bo'ldi shunaqa g'oya. Mana bu liquidlik mana FBga qo'yganda ham 1 ga 3 edi. Qaysi ehtimoli bor, 1 ga 3 necha ham. Lekin mana bu yergacha yurib berishi mumkin bozor degandan. 1 ga 5 deyarli. Liquidlik yuqorisi mana deyarli 1 ga 5. Katta ehtimol bilan shunaqa yurib berishi mumkin. Mana bu yerda ham ko'ramiz. Balkim bu yoqqa bugun chiqmas. Katta ehtimol bilan mana shuncha nakoplenib qolishi mumkin. Zonani ichida. Lekin bitta realniy entry mana shu bo'ldi. Plus mana bu yergacha ishonganda, ishonch bo'lsa, mana bu yerda ham bo'ladi. Hozir chunki mana bu ko'pchilik sell qilgan, katta ehtimol bilan entry zonasi mana bu turibdi. Xo'p, bugungi kunda ham uddaladik. Nimani uddaladik? Bitim ochmaslikda va nazoratda ushlashda. Bitim ochmasa, faqat analizga boshlasa, hech qanaqa bosim bo'lmaydi. Ikkita rasmni bemalol ko'ra olar ekan. Ko'ramiz hatto oxirigacha. Ochsam bitta bitim ochaman. Bugunga yetar. Bugunga yetar.